Assalomu alaykum barchaga. Apple Showchida yangi telefonlar o'z osonlikcha men Android deb chiqmasmi, lekin bu modelda ko'rib, prosta men tugul siz ham hayratga qolasiz. Ya'ni Red Magic oilasiga tegishli bo'lgan Nubia Z60 Ultra 5G modeli degan 6000 mAh zaryadi 16 daqiqada 0 dan 100 gacha to'ladi. Tasavvur qilyapsiz, 16 minut. Kamera zoomlari vashda tiniq. Prosta tak o'zlar Instagram ko'rgan bo'lsangiz kerak, S25 Ultra ham iPhone 6 Pro Max ham ishlash bo'yicha ham o'yin tomonlama bo'yicha har tarafdan dam bergan telefon. Xuddi mana shu maxluq bo'ladi. Xuddi kameralari ham mana bitta boslang, kameralar kirib ketadi. Bittada kamera vashda tiniq. Har bir kamerasi megapiksellar 18, 35, 50, 85 megapiksel kameralar joylashtirilgan. Mana shu o'ziga vashda tiniq hozir. O'ng qo'lda shart ko'rsataman. Prosta buni olganingizdan so'ng chinaki hayotiy telefonni tasavvur qilavering. Ham igrovoy, ham ishlatish, ham har taraflama ishlash, har tarafdan kuchli apparat, ekranga bitta baho berasizlar. Bittada 120 FPS stabil. Kamerasi qani buni? Kamerasi qayerdan chiqadi degan savol bor. Mana kamera qani? Kamera mana sensor orqasida bo'ladi mana. Kamera sensor orqasida bo'ladi. Yana spot ko'rsataman kamerani. Orqa kamera, oldi kamera. Kodlarga. Oldi kamera mana bu yerda. Mana shu qaysi? Chiqib ketdi mana. Kamera yo'q. Prosta wow bo'lgan telefon buni. Ko'proq obzor olib chiqmoqchi edim. Prosta vaqtimiz sal yetmay turadi mana. Full kamera 120 FPS, 140 FPS chiqsa ham buni ko'taraveradi. Snapdragon Gen 8 3-chi avlod, oxirgi avlod, ya'ni eng har taraflama internetdan ishlatish bo'yicha boshqalardan so'rasang bo'ladi. Hozirgi kunda buni narxini internetdan ko'rsalaring, chiqqan payt 1100-1200 dollarlab sotilgan bir vaqtda hozirgi kunda narxlari arzonlashib qolibdi. 700-650 dollar sotyapti hozir buni bozorda. O'zbekistonda ham bo'lsa bir 3 ta yo 2 ta borda. Olixda o'zim ham ko'rdim. Bunaqalar faqat buyurtma asosida olib keladi. Flagmanning eng so'nggi avlodi Red Magic. Buni yana 10 yil kafolatlari bilan bo'ladi buni. Bir dona pasportini olib kelsangiz bo'ladi do'konimizdan, boshiga 200 dollar to'lov qilib. Buni naqdga eng arzon narxda berishga harakat qilamiz. Prosta bomba telefon. S25 Ultra ham, boshqaga ham, iPhone 2 ham degan telefonda mana shu bo'ladi. Sizlar ham ko'p maqtayapsiz, deyapsiz, lekin o'zim ishlatyapman hozir. O'zim sim kartani topib mana. Yusuf, bemalol telefon qilsang mana shu telefonda gaplashamiz sizlar bilan. Ishlatish vaqtida juda ham mo'shni, juda ham qo'lga udobni ishlashlar, zaryadlar 16 mingta zaryad to'ladi, 6000 mAh bir kunga bemalol yetadi 16 ming ishlatganingizdan so'ng. Juda ham tiniq ishlash, vobshe. Mazza ishlatishga. Buni narxini hozirgi kunda 1000 dollar, 700 dollar ham demaymiz, buni narxini 600 dollar ham demaymiz. Buni narxini atiga 489 dollar bo'lsa, baraka qo'yamiz, kimgadir kerak bo'lsa, tez aloqa qilishga bosayning joyi, naqdga. Agar nasiyaga bo'lsa ham, bir dona pasportga bosh to'lov 200 dollar bilan olib kelsangiz, beraveramiz 200 dollar va bir dona pasportingiz bo'lsa, biz do'konimizdan buni nasiya to'lovga olib chiqib ketaverasizlar. Bosayning joyi kim nima desin, mana shu telefon legenda. Eng kuchli, eng flagman, har tarafdan mukammal bo'lgan apparat mana shu hisoblanadi hozirgi kundagi. Bomba. Bosamiz. Red Magic Z60 Ultra 5G.